Mijoz kafega kirib, barmenga menga 100 gram aroq qo'y va o'tirganlarning hammasiga hamda o'zingga ham mening hisobimdan 100 gramdan quyib ber debdi. Hammaga qo'yilgach, barmen o'ziga ham quyib ichibdi. Bir vaqt haligi mijoz indamasdan chiqib ketayotganmish. Barmen uni ko'chaga olib chiqib, rosa uribdi. Ertasiga o'sha mijoz yana kiribdi-da va menga hamda mening hisobimdan o'tirganlarning hammasiga 100 gramdan quy debdi. Shunda barmen, iye, menga-chi desa, sen ichma, sen ichsang to'polon qilar ekansan deb.